Assalomu alaykum, internet tarmog'idagi kuzatib boruvchilar. Yana bir dastlabki qo'y qo'ramiz bilan kachaligimiz Andijon paytuqqa yetkazib olib kelib berdik. Bu akamiz ham через internet bizni ko'rib, ishimizni yoqtirib, buyurtma berdilar. Uzoq 2 kunda yetkazib olib kelib berdik. Qo'y qo'ramiz razmerlari uzunligi 2,5, yerdan balandligi mana bu yergacha 1,40, tomi bilan 2 dan ziyod. Tomi olinadi, перегородка lar olinadi. Har bir qo'yda oralik masofasi 75-80 dan. Og'ili ham eshik, ham o'sha og'il yemdon vazifasini bajaraveradi. Tagidagi taxtalari ham toza листовак, u qarag'ay, terak, sasma emas. Materiali konteyner material. Og'illari mana yaqinroq olib kelsangiz, qo'yi bo'ynini qirqib qo'ymaslik uchun vibralar qadalgan. Og'ili chuqur. И kachaligimiz ham mana. Kachaligimizda ham 2,20 eni, bo'yi 2 dan ziyod. Подшипник lar российский подшипник. Materiallari qalin. Taxtasi ham misol yosh bolalar qo'liga zirava kirmasligi uchun laklab, jilvirlab chiroyli qilib berganmiz. Yotadi, spanda ham bo'ladi. Bemalol mana bu yerga achchiqqina ko'k choyni damlab olib, qimmat-qimmat zotdor qo'ylarni solib qo'yib, после работа, ishdan keyin dam olishga madaniy hordiq Adilbay qo'ylarni tashlab qo'yib, a hoji akalarga tashlab qo'yish kerak bu videoni. Chorva ishqibozlarga tashlab yuborasizlar. Kimga qo'y qo'ramiz, kachiligimiz, qilgan ishlarimiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, bemalol laykni bosib jo'natib qo'yaverasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Doimo xizmatdamiz.